Assalomu alaykum. Uzr, bir minut vaqtingizni olaman. Bizada rubrika ketyapti. Agar ismingiz mana shu telefondagi ism bilan bir xil chiqsa, $100 sizniki. Ismingiz nima, aka? Ismim Firdavs, aka. Aka, yo topolmadingiz. Bu yoqda Javohir edi. Va yutqazib Aka, qo'ydimmi? to'xtang, bitta narsa kelishaylik. Javohir bilan judayam charchadi. Uydan shunday kesamiz shu joydan. Ism Javohirmani bering. Javohirni berishim kerak. Aka, Bo'ldi, ha? ha. Tamom. Bu nima qilyapti bu? Yo. Aka, boring, boring, boring. Ye, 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 ye. Yo, Buning yo. balanki bu. Aka, bo'ladi o'shani. Bo'ladi, kesasiz. Yurib kelavering, olaman. Assalomu alaykum, aka, yaxshimi, charchamayapsiz? Bizada bitta rubrika ketyapti. Agar ismingiz mana shu telefondagi ism bilan birga bir tushsa, mana shu $100 sizniki, aka. Ismingiz nima, aka? Javohir, aka. Aka, agar ismingiz Firdavs bo'lganda $100 olib ketgan bo'lardi.